Ushbu sonlar uchun quyidagi munosabatlardan qaysi biri o'rinli? Endi shu masalani yechamiz. Trigonometrik funksiyalar bilan bog'liq bo'lgan sonlarni taqqoslashda quyidagi oraliqlar muhim rol o'ynaydi. Mana birinchisida sinus x funksiya mana bu oraliqda o'suvchi, kosinus x funksiya mana bu oraliqda kamayuvchi, tangens x mana bu oraliqda o'suvchi, katangens x 0 pi da kamayuvchi. Mana eslab qolish uchun mana bu ikkita oraliq bir-biriga juda o'xshaydi. Birinchisida minus pi taqsim 2 ga tegishli, bunda tegishli emas. Tangensning o'sish oraligi bu. Pi taqsim 2 ga tegishli, bu oraliqda pi taqsim 2 tegishli emas. Mana bu ikkita oraliq bir-biriga o'xshaydi. Bu ham eslab qolish uchun 0 pi, 0 pi. Bu yerda 0 va pi'lar oraliqqa tegishli, bu yerda 0 va pi'lar oraliqqa tegishli emas. Endi mana bu misolga o'tamiz. Bu sonlarni taqqoslaymiz. Mana bu yerda ikkita joyda tangens kelyapti, bitta joyda sinus kelyapti. Demak, ularni taqqoslashni tangenslarni taqqoslashga keltiraylik. Birinchisida tangens 5 pi taqsim 7 teng. Tangensni davri ekanligidan foydalanamiz. Tangens 5 pi taqsim 7 minus pi deb yozaylik buni. Teng. Tangens 7 pi minus 2 pi taqsim 7. Buni hosil qilamiz. Demak bu ham manfiy son ekan. 2 pi taqsim 7 birinchi chorakda minus turibdi, demak bu tangens manfiy son bo'ladi. Va sinus pi taqsim 6. Buni ham tangens bilan ifodalashga harakat qilaylik. 3 pi taqsim 7 o'zi birinchi chorakda. Mana buni qanday qilib tangens orqali ifodalaymiz? Teng sinus pi taqsim 6 taqsim 1 deb yozaylik. Endi 1 ning o'rniga, ya'ni mahrajdagi 1 ning o'rniga undan kichikroq sonni yozaylik. U holda biz mana bunda tengsizlik hosil qilamiz. Sinus pi taqsim 6 kosinus pi taqsim 6. Bu esa tangens pi taqsim 6 ga teng. Mana tangens pi taqsim 6 ni bilamiz biz. Bu 1 taqsim iltizosida 3 ga teng. Hop, mayli barcha qiymatlardan foydalanmasmiz. Demak tangens pi taqsim 6 ga teng. Bu birinchi son manfiy son, bu musbat son. O'z-o'zidan tushunarli, manfiy son musbat sondan kichik bo'ladi. Hop, endi mana bu sonlarni qaraylik. Pi taqsim 6, 3 pi taqsim 7. Bu sonlarni taqqoslaylik. Pi taqsim 6 kichik 3 pi taqsim 7'dan. Ha, bu tushunarli, chunki 7ni pi ga ko'paytirsak 7 pi bo'ladi. 6ni 3 ga ko'paytirsak 18 pi bo'ladi. Bu tengsizlik o'rinli. Demak mana bu tengsizlik o'rinli ekan. Bu ikkita son tangensining o'sish oraligiga tegishli. Bu 0 dan katta va pi taqsim 2 dan kichik. Buni ham tekshirish qiyin emas. Mana bu tengsizlikni qanday tekshiramiz? 7 ko'paytiruv pi 7 pi, buni 2 ni 3 pi ga ko'paytirsak 6 pi bo'ladi. 6 pi kichik 7 pi. Mana bu tengsizlik o'rinli. Demak mana bu tengsizlik o'rinli ekan. Demak mana bu ikkita son 0 pi 0 pi taqsim 2 oraligiga tegishli. Bu oraliqda tangens o'suvchi biz bilamiz. Shu sababli ularning tangenslari uchun quyidagi tengsizlik o'rinli bo'ladi. Tangenslar uchun ham xuddi shu tengsizlik o'rinli bo'ladi o'suvchi bo'lganda. Demak tangens pi taqsim 6 kichik tangens 3 pi taqsim 7. Tangens pi taqsim 6 mana bu yuqorida hisobladik. Tangens pi taqsim 6 bu y dan katta. Tangens 3 pi taqsim 7 z ga teng. Shunday qilib y kichik z ekan. Y kichik z x chi, x manfiy son, bu ikkitasi musbat son. Y va zlar musbat son. Musbat son manfiy sondan katta bo'ladi. Demak x kichik y kichik z mana bunday tengsizlik o'rinli ekan.